O'zingning mamlakatingga ket degan gapni birinchi marta eshitganimda, bolamni ko'chada aravachasida olib ketayotgandim. Yana bir farzandim yonimda edi. 4 yoshlardagi o'g'lim aravachadan tutib borar. Biz uyimizga qaytayotgan edik. Keyingi safar itini aylantirib yurgan erkak menga g'azabini sochdi. Kuchigi bahaybat, zanjirini erkak mushtiga o'ragan edi. U menga qarab, "O sen, yo'qol" degandek gap qildi. U hozir kelib menga bir narsa qiladi deb o'yladim. Lekin u yaqinlashib, faqat menga baqirdi. "Bor yo'qol, o'zingning mamlakatingga." Men buni ko'nglimga olmaslikka harakat qildim. Ammo eng birinchisi, bu sening mamlakatga muhabbating. Mamlakatingni yaxshi ko'rsang, qolganiga e'tibor bermaysan. Men Shotlandiyalik ekanim bilan faxrlanaman. Bu mening mamlakatim. I'm proud to be Scottish. This is my country. Oysha Shotlandiyada tug'ilib o'sgan. 18 yoshida hijobga kirgan. Oyshaning YouTube'da o'z kanali bor. U yerda uni ko'p taqirlashadi. You're a traitor, an extremist. Sen sotqinsan, ekstremistsan. Ispast, boshiga sochiq o'ragan ninja. Kelgan joyingga ket. Birovning yo'rig'iga yuradigan kaltafahm qiz. Sen dunyodan bexabar. Sen birovning qo'lidagi qo'g'irchoq. Video e'lon qilsam, izohlari orasida ijobiydan salbiysi ko'p bo'ladi. Yagona sababi, men qanday bo'lsam, shundayligimcha ko'rinishim. Ko'p odam sizni Buyuk Britaniyadan boshqa yerda deb o'ylaydimi? Har doim, har kuni. Eng qizig'i, odamlar oldingda turib, bu hatto tilni ham bilmaydi deb o'ylab, sen haqingda gapirishlari. Situation where people think that you don't even speak the language and they're speaking in front of you. If you were in a situation where someone had said to you, agar sizga kimdir kelgan mamlakatingga qaytib ket deb aytsa, siz nima deb javob berasiz? Men aytaman, yur ketdik, avtobusga o'tiramiz. Men bilan yur, uyim narigi ko'chada. Choy xohlaysanmi? Menga yana savoling bormi? Taxminlar meni xafa qilmaydigan bo'lgan. O'rganib ham qoldim. Bu noaniqlikdan qo'rquv. Noma'lum narsa menga shikast yetkazadi degan qo'rquv tufayli. Odamlarda buni ko'rganim uchun ularga aytaman: "Keling, gaplashaylik. Men shunday yo'l tutaman." Yakunida hayotdagi farqlar haqida gurung qilib o'tirgan ikki oddiy odamni ko'rasiz xolos. Oyshaning boshidan kechirganlari meni juda ta'sir qildi. U bilan birga sayr qilib, u qanday tahqirlarga duch kelishini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Odamlar rosa Oyshaga nisbatan ancha tajovuzkor edilar. Ularning bu qilig'i meni g'azablantirdi.